Yaponiya nashri jahon chempionatlariga oid qiziq statistikani e'lon qilibdi. Unga ko'ra, chempionatda qatnashayotgan terma jamoalarga muxlislik qiladigan davlatlar aholisi soni bo'yicha reyting qilishgan. Reytingning 5-o'rnida Yaponiyani o'zi turibdi. 124 million aholi bilan. Reytingning 4-o'rnida mezbon davlatlardan biri va bugun O'zbekistonda tarixiy ilk o'yini bo'ladigan davlat Meksika turibdi 130 million aholi bilan. Reytingning 3-o'rnida Braziliya turibdi 212 million aholi bilan. Reytingning 2-o'rnida yana bir mezbon davlat Amerika Qo'shma Shtatlari turibdi 340 million aholi bilan va reytingning 1-o'rnida O'zbekiston 382 million aholi bilan turibdi. Albatta siz hayron bo'lishingiz mumkin, O'zbekistonga qayerdan buncha raqam olindi deb. Hisoblanganda muxlislik qiladigan davlatlar deganda O'zbekistonning eng avvalo o'zi olingan 38,5 million. Shuningdek, ilk marta qo'shnilarimiz mintaqadan O'zbekiston chiqqani uchun 5 qo'shnimizni ham aholisi olingan, bizga muxlislik qilyapti degan ma'noda. Bu 90 million bo'lgan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Afg'oniston va bundan tashqari turkiy davlatlar hisoblangan. Turkiy davlatlarda qo'shnilarimiz chiqarib tashalganda, ya'ni dublikat qilinmaganda 90 million aholi hisoblangan. Bundan tashqari MDH davlatlari orasida ham yagona O'zbekiston jahon chempionatida qatnashyapti. Shu sababli MDH davlatlaridan ham yuqorida sanalgan ikkita toifadagilar chiqarib tashlanganda 154,5 million aholi hisoblangan. Jami bo'lib 382 million aholi chiqqan. Mana shunaqa ushbu ma'lumotni Yaponiyaning Sunsaki Hazilo nashri e'lon qildi. Albatta bugun Atsteka stadionida kolumbiyaliklar son jihatdan ustun bo'lishi mumkin muxlislik borasida, lekin butun dunyoda O'zbekiston allaqachon rekordlarni urib bo'ldi. Ya'ni 400 millionga yaqin aholi O'zbekiston uchun bevosita muxlislik qilishi kutilmoqda. Alloh bugun yigitlarimizni omadini bersin.